Damaschi akalar, M3 haydaydigan paytinglar keldi. Qayerdan M3 ga pul deysizmi? Aka, narxini hozir o'zidan aytib ketaman. 215 million so'm. Oldingisidan tezroq va oldingisidan kengroq. Agar tayyor bo'lsangiz, shu videoga bitta like bosib qo'ysangiz, men sizga mashinani to'liq обзор qilib beraman. Tanishing, M3 JAC mashinasi. Hadeb qimmat mashinalarni обзор qilaveramizmi? Xalq bob non topadigan mashinalarni обзор qilaylik. Qarang, oldi farasi, umumiy dizayni juda ham zamonaviy, chiroyli qilib ishlangan. Ayniqsa oldi reshotkalari. Eng asosiysi buni motori bo'ladi. Aka, motori 1.8 атмосферный motor. Eng asosiysi metan, propan ham установка qilsangiz bo'ladi. 4 ta silindrli 134 ta otni motori tagiga qamab qo'yishdi, aka. Uncha-muncha mashinadan серьезно yurib qo'yadi. 15 razmerli diska, yumshoq balonlar bilan dizayniga maza qildim. Eng asosiy joyi задний kamerasi bor, Parktronic sensorlari bor, bagajini kattaligi oila uchun olib qo'ysangiz ham tog'larga chiqishga yoki mehmoningizni kutib olishga ham zo'r variant. Bemalol narsalarni qo'yib joylab ketsa bo'ladi. Endi salonni qisqacha ko'ramiz. Bu mashinani haydash uchun B kategoriya права ni o'zi yetadi. D kerak emas. Сиденья lari bor-u, yumshoq ekan, kameralari, bu yerda monitor, Android monitor joylashtirilgan, konditsionerlari, deflektorlari, tablolari, oynalari avtomat, mexanika коробка ko'rishinglar mumkin. Agar buni mehr berib mana shu okadagi haydaydigan bo'lsanglar, avtomatdagi yuradi. Eng asosiysi bu inson xavfsizligi bo'ladi. Qulayliklarni qarang, airbagi bor, cho'pir tarafda ham, passajir tarafda ham. ABS tormozlar bilan jihozlangan, oldi tortadi. Bilasizlar, ko'p mashinada orqa tortadi, qishda aylanib ketib avariya holatlari ko'p bo'ladi. Bu aynan hamma avariya holatlarini inobatga olgan holatda inson xavfsizligini birinchi o'ringa qo'ygan. Eng asosiysi, aka, konditsioner bor ekan, ko'ryapsizlar, orqa taraf uchun alohida, oldi taraf uchun alohida. Ya'ni qishda ham issiqqina, yozda muzdek maza qilib ketishingiz mumkin. 9 ta o'rindig'i bilan jihozlangan, har bitta o'rindig'i oldida stakan qo'yadigan joylari qulay bo'lishi uchun, telefoninglarni zaryadlash uchun USB portlarni ham tashlab ketishgan. Biz sizlarga M3 JAC'ni ikki xil versiyasini taqdim qilamiz. Birinchisi hozirgi обзор qilib bergan oila uchun yoki passajir tashish uchun mo'ljallangan bo'lsa, ikkinchisi biznesmen akalarimiz uchun katta-katta korxonalarga mo'ljallangan van, ya'ni грузовой varianti. Bu oddiy грузовой emas, polni ko'rishingiz mumkin, plastik обшивка lari и потолок lariga ham hammasi jihozlab qo'yilgan. Bunga konditsioner qo'yib, bemalol холодильник qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Hamma narsasi bir xil, motor, ot kuchlarigacha bir xil bo'ladi. Narxi bo'lsa 199 million so'm. Xullas, bu videoni Damas haydaydigan tanishingizga hozir o'zidan jo'natib qo'ying. Aka, aytyapman, M3 haydaydigan paytingiz keldi уже. Xarid qilishingiz mumkin.